Xo'sh, menimcha men boru do'kon ochishim kerak. Albatta, buni qaranglar. Mana shu o'yinchoqchalarni yoki birorta narsani ochsam, menimcha sotsam juda ham yaxshigina anavi qilaman, nima edi, foyda qilsam kerak. Barchaga salom bolalar. Meni ismim Shahriz va mana video roligimga xush kelibsizlar. Obunachilik sizlarga katta rahmat. Biza 10 ming obunachi bo'ldik. Men bundan juda ham xursandman. Aytgancha bo'laman. Shahriz. Qo'y nega ekan? Oy, Niko yaxshimisiz? Ha, nima bo'ldi? Ey, nima qilyapsiz? Yuring. Umuman anaqa dahshat yangilik bor. Yuring. Mana bu butilkalarni siz qo'ydingizmi? Men butilkalarni siz qo'ydingizmi? Tozalab ketay buni. Ey, nima qol bu? Ha? Shularga aytyapman-da, mana uni qarang. Fu. Ye. Kim bular bunday qilib ketdi? Tushunmadim. Men bilan olaylik-da, men bilan vashcha joyga ketdi men bu Nodir akadan ham 5 battar ekan. Kim o'zi bu tanimaysizmi? Tanigan men bu odamni prezident. Laq. Nima bu? Qan Uf, voy. Voy, вообще ku bu? Ey, janob yaxshimisiz, ey? Sen Shahriz, yaxshimisan? Ey, yaxshi, men qanday taniysiz? Men sizni oldin ko'rganman. Prezident bo'lib keldim, esingda yo'qmi? Nodir akaning akasi bu. Nodir akaning akasimi? Yo'q, ishonmayman. Nodir akaning akasi yo'q. Rostda? Yo'q, mana o'tgan safar prezident kelib, bu men ukam, bu mana shu anovi Nodir akaning, короче, akasi bo'ladi. Ay, shu. Mayli. Hop, to'xta, shu Nodir degan bolaning akasiman. Nima desam bo'ladi? Nodir bilan mazza qilib olib ketdim. Esinglarda bo'lsa, olib ketib qochib ketdim. Shu Nodir bilan mazza qilib ichdik, kuyladik, o'ynadik. Men ham shu ahvolga tushib qoldim, lekin juda ham zo'r ekan, lekin ishonaveringlar. Ana butilkalarni berdi menga. Yo'q, bu butilka. Yo'q, o'zi ishib ketgan, qarang. Anu. Aytgancha, Niko, men joyimga o'tiryapti. Mana bu yerda men sotib olganman. Do'kon qurishimiz kerak. Merdami? Merdan sotib olganman. Do'kon qurishimiz kerak mana shu yerga. Ha, do'kon. Do'kon qurmasak bo'lmaydi. Hozir shunda bu Nodir akaning akasini olib tashlash kerak. Nodir aka. Ey, ismingiz nima sizni? Ismim nima edi? O'tgan video rolikda aytmadim. Bilmadim, aytganmisiz, aytmaganmisiz? Xotira ham pand yebdi-ku, ha? Xullas, ismim Shahriz, gaplashib turing. Buni oddiy politsiyachi yoki shifokorlar buni ko'tara olmaydi, xullas men. Shuni ayting. Quruvchilarni chaqirib kelaman, buldozerda olamiz. Bo'ldi. Telefon qilib kelay. Mayli. Mayli bo'lmasa ismingiz nima edi? Katta rashib ketyapsiz-ku, tushunmadim. Nimaga buncha ko'p ichgansiz? G'alati. Janob, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Faqat elektrik shu yerda. Xo'p, nima xizmat? Elektrik nima chaqirgan bilmadim. Men brat ko'tarish kerak, men olib ketish kerak mana bu yerdan. Nima bo'lgan bu bratga, brat? Bilmayman. Ichganmi nima? Ichgansiz? Chivorgan. Garosh buni tozalash kerak. Nimadir qiling-da, davay, jigar. Anu. Nima? Palakat, shunaqa. Gapirmay juda ham sassiq ekan, bor-ku. Olmaganmisiz? Bu вообще sasib ketgan, bor-ku, вообще. Вообще bor. Men bu bola xushdan kelib qoldi. Palakat. Xullas, nima qilish kerak, nima xizmat? Mana bitta Niko degan odam chaqirdi. Niko kim chaqirgan bo'lsa ham sizni ma'mun ko'taring, men buni qanaydir qilib bir nima qilib ko'tarib ketmasangiz bo'lmaydi, jigar. Ey, hozir bu uyg'oqmi? Uyg'oq. Nima haqida gapiryapsizlar? Kim bo'ldi? Men ko'tarishmalaring o'zim ketaman. Xullas. Juda ham kuchli anaqam bor, nima desa bo'ladi. Kuchim. Shuning uchun hozir bu odamlar faqat uyqudagilarga ishlaydi. Shuning uchun uxlatib qo'yish kerak buni. Mana bu narsa bor. Hozir shu bilan hozir uxlatib qo'yamiz mana uni. Hop. Bu ana. Mana uxlab qoldi. Ana. Voy! Ichiga kirib ketdim ham. Uxlabdi. Voy! Uxladingizmi? Qulog'iga baqirdim. Uxlabdi. Qayerga ketib qoldi? Ko'rdingmi?
Ko'rdingmi uka? Ha, yaxshi. Kuchim bor dedim-u mani. Ha, juda ham zo'r. Davay, charchama. Davay. Qolmayman. Davay. Okey, davay bo'pti. Elektrik. Okey. Kerak bo'lsa, Ha. bu xizmatga chaymang. Bo'ldi, davay. Oh my Mm, god. Men bu qo'shiq chaladigan asbobi qolib ketibdi bechorani. Bechora. Mayli. Qaytib olib kelsa kerak bilmadim. Mana bu yerga qaytarib qo'yib qo'yamiz. Okey, mana shunday qo'yib qo'yamiz. Bum. Janob Aka. yaxshimisiz? Ha. Narsam qolib ketibdi qani? Mana bu yerga olib qo'ydim, mana janob. Nimaga Mana, sen meni faqat- narsam olib Mana, qo'yding? bo'ldi. Mana janob. Vah, Janob, olishingiz mumkin, davay. Janob, Ish haqqiz. $200 hozir to'lamasang. Janob, menga menga faqat mana shu pul bor, boshqa yo'q pul. Mana. Janob, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa yo'q pulim. Mayli, shu yerda o'tir, tushundingmi? Aka, hisobga o'ynashadi. Uni Niko deganini topib olsam, dabdalasini chiqaraman. Shuhrat elektrik. Davay, Shuhrat aka. Davay, bo'pti. Bum. Akmasligi uchun bu. Shuhrat elektrik juda ham jiddiy odamga o'xshayapti, obunachilar juda ham g'alati. Aytgan buni to'g'rilab qo'yish kerak. Niko qayerga ketib ekan, qachon kelar ekan? Mayli. Aytgancha obunachilar bitta like, podpiska bosib qo'yishingiz esingizdan chiqmasin va bizning Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar obunachilar. Juda ham ajoyib yangiliklar faqat Telegram kanalida. Qansiz? Ana u qani? Shuhrat elektrik degan chaqiruvdim, ketdimi? Ketdi. Yaxshi, ishini bajaribdi-yu. Ishini bajaribdi. Durs. Hop, endi magazin quramizmi? Davay. Albatta, mana shu yerda magazin quramiz. Qani bir gap bo'ladi obunachilar. Qani bir magazin uchun narsalar, pul yo'q-ku, pulni qayerdan olamiz? Kredit olamiz. Oh my god, obunachilik kredit olish umuman maslahat bermayman sizlarga obunachilar. Sababi juda ham Shaxiz. Plus, men kecha anaqa eshitdim. Plus, o'rmonda qandaydir bitta maxluqlar paydo bo'libdi. Biz qandaydir bitta pullari bor ekan. Nima deysiz? O'g'irlab kelamiz. Bo'ldi. Lekin o'g'irlikni ham maslahat bermayman obunachilar, lekin baribir bizga pul kerak, shu sababdan ketdik. Pulni olishimiz kerak. Xullas, uni olgani baribir pul kerak-da. Plus, katta minorani tepasida joylashgan ekan. O'shaning uchun yigit anaqa osmonga uchadigan nimadir bor-ku, nima deyiladi? Jetpack. Jetpack kerak. Sizda bormi? Jetpack'im yo'q u ham. Omborxonadan bo'lsa kerak, olib chiqing omborxonadan kirib bir tekshirib chiqing. Omborxonada. Davay. Bo'lish kerak. Xullas, o'shanga olamizmi, nima deysiz? Mayli, farqi yo'q. Davay, tezroq bo'ling, faqat bizga juda ham ajoyib do'kon qurishimiz kerak. Obunachilar, mana biz hozir do'kon qurmoqchimiz. Qani birga bo'ladi. Aytgancha obunachilar, sizlarga yana o'sha gap 10 mingta obunachi bo'lganimiz uchun katta rahmat. Bum. Oy, mana. Qani? Ho'pa, bor ekan. Yaxshi. Obunachilar ko'rinmasligi mumkin, lekin obunachilar bizga. Oh my god, what the bug? To'xtang. Juda ham zo'r bo'lmoqda. Lekin. Oh my god, вообще. Xo'p, mayli, qani siz? Qayerga ketamiz? Mana. Qayerga? Qaysi tomonga edi? Aytmoqchi, Nodir akani o'zi qani? Nodir akani bilmadim, Nodir aka so'ramabsiz akasidan. Yaxshimisizlar? Yaxshi tariqon. Okey. Yo'q, qochib ketishdi. Davay, mayli. Ketdi bo'lmasa? Mayli, menda ham bor edi. Ketdi. Hop, ketdik, yuraylik. Davay, go obunachilar. Qani pulni olamiz, yo'q qilamiz raqiblarni. Xo'sh, yaxshi obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin. Mana ko'rishinglar mumkin, biz juda ham ko'p pullar bilan qaytmoqda biz. Kim bular? Kim bular, oy? Tez bilan yo'q qiling. Bilmadim. Tez, hozir to'xtang, bular kim bular bu? Qanaqadir sehr qilib ketdimi bizning anomimizga bu? Kim edi? Ismi? Tohirmidi? Yo'qolib qoldi. Yo'qolib qoldi. Endi qilayotgandim, qurollarimni olib chiqmoqchi edim. Mayli. Qutulib qolishdi. Xullas.
pul anchaga yetadi. Ha, pul normal, mana Bas pullar. kichik o'qiganman mana. Durs, Mana. durs. Oho, oho, da olamiz. Deyarli вообще чётки. Bo'lmasa davay hamma narsalarni siz men zakaz qiling, davay tezroq biz ham buni do'konlarni qurishimiz kerak. Давай. Okey. O'zi bu do'koning chotkimi? Albatta, mer buni qarang, juda ham zo'rligini. Вообще boru. Agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, вообще. Niko, qalay zo'rmi? Qarang, вообще zo'r bo'lganmi? Ye. Ha, yaxshi lekin. Ye. Kim bu? Tohir ustaki bu? Tohir jigarim. Siz ham keldingizmi? Sizga ham qiziqmi? Baribir men birinchi kiraman. Davay tezroq kes qizil lentani. Xo'p, bo'ldi. Lekin to'xtang, kesishdan oldin hozir obunachilarimga ko'rsatib olay. Birinchi baribir ham har doimgidek obunachilarim ko'radi. Xo'sh, obunachilar mana ko'rishinglar mumkin. Hozir ular kutib turibdi tashqarida. Hozir men sizlarga do'konimni obzor qilib beraman. Mana shu yerda turaman, короче, men kasser bo'laman. Xo'p, bu yerda esa mana bunaqa olmaxon va bu yerda qanaqadir qiz tutqish bilan, bu yerda esa qanaqadir o'zicha kachokman degan odam, bu yerda qiz, bu yerda bizning ajoyib Deadpool'imiz bor. Xo'p, bu yerda esa qanaqadir skelet bratishka tekin pichoqlash deb yozib qo'ygan ekan. Mayli. Xo'sh, bu yerda esa Aquaman, bu yerda esa oh my god, bu yerda sevishganlar bor. Oh my god. Yo, bo'ldi, Niko mana shu yerda kasser bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Bular esa sotiladigan narsalar. Misol uchun mana buni ko'rsataman men sizlarga. Bu mana uy. Mana uyni ko'rishinglar mumkin. Mana uyning ichida juda ham zo'r narsalar bor, короче, shunaqa narsalar. Xohlasanglar kelib olishinglar mumkin. Bu yerda ham qanaqadir o'yinchoqchalar bor, ajoyib. Biz sotamiz, короче, ketamiz deya obunachilar mana. Bu yerda esa juda ham katta o'yinchoq qutisi bor. Mayli, buni tashqariga qo'yib qo'yganim yaxshi deb o'ylayman. Bo'ldi, Niko, siz tayyor turing. Nastat bo'lib turing. Hozir anolar juda ham kirib ketishadi. Xo'sh. Bo'ldi. Mana shu yerga mana shunday qo'yamiz. Ajoyib. Bo'lmasa, mayli, tayyormisizlar? Bo'lmasa, hammasini och, nima edi? Ye. Niko? Alaki. Niko, qanisiz? Qanaqa Niko, jinnimisan? Niko qani? Niko, to'xtab turing, mer. Niko qani? Mayli. Bu ham berdim. endi menga. Tushundingmi? Mayli, sizga men. Obunachilar, sizlarga mana shu odam yoqdimi? Tez kommentariyada yozib qoldiringlar. Mayli, obunachilar, bugun sizlar bilan yana shaxs bo'ldim. Xayr.